ham bizani kuzatuvchilarga, bizani yaxshi ko'radiganlarga onam haqlarida gapirib bergim kelardi. Lekin onajonim juda ham kamtar odam bo'lganlar, qo'y meni gapirma derdi. İnsan kim uchundir hayotda harakat qiladi, kim uchundir yashaydi, kim uchundir orzular qiladi, kim uchundir xaridlar qiladi, kim uchundir ertangi kunga rejalar tuzadi. Ehtimol men o'sha ijtimoiy tarmoqlarda odamlarga chiqishlarimda shaxsiy hayotim haqida kam gapirganim uchun onamni mani hayotimdagi o'rinlari haqida odamlar bilmagan bo'lsa kerak. Lekin bilay, onajonim mani sobitim edilar. Onajonim mani qahramonim edilar. 37 yil dard ularni sindira olmagan, dard ularni bukolmagan. 37 yil saraton kasalligi bilan, shu tashxis bilan son sanoqsiz dori-darmonlar, son sanoqsiz ximiyalar bilan, operatsiyalar bilan, jarrohlik amaliyotlaridan keyin ham 37 yil yashash. Bir tasavvur qiling. Men juda ham xohlagan bo'lardim siz bilishingizni buni. Chunki bizni qilayotgan ishlarimiz, mana o'sha nimaki xalqni oldidagi xizmatlarim bo'lsa, uni ortida onam bor edi. Onam meni ruhlantirardi. Onam meni ilhomlantirardi. Onam menga kuch berardi. Onam duo qilardi. Onam yo'llarimni ochardi. Onam men bilan faxrlanardi. Nima uchun buni aytib berayapman? Siz ham shunaqangi yo'ldan boringizlar. Bizni yaxshi ko'rganlarimiz, o'sha bizni dunyoga kelishimiz sababchi bo'lganlar. Bizni dunyoga keltirib, uyqusidan kechgan, halovatdan, boridan, nafsidan kechganlarimiz uchun yaxshi amallarimiz savob boracak. Bu aniq. Shuning uchun ham ko'p men aytadigan gaplarimdan yaxshiliklaringizni, ihsonlaringizni, sadoqatlaringizni ota-onalaringiz nomlaridan qiling. Chunki Alloh taolo shu qadar mehribonki, kimki mana shuni ota-onam nomidan qabul qiling. Ya Rob, bu ihsonlarni ota-onam nomidan qilyapman desa, ota-onasini bu qilinayotgan amallarni ajridan nasibador qilib, qolaversa bu ishni qilayotgan insonni hech bundan kam bo'lmagan holatda mukofotlaydi. Luqmon surasidagi mana bu oyatni o'qib juda ta'sirlandim azizlar. Ey o'g'ilcham, namozni to'kis ado qil. Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytar va o'zingga yetgan musibatga sabr qil. E'tibor bering, Alloh taolo aytayapti, yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytar va ketidan kelayotgan iboraga e'tibor bering va o'zingga yetgan musibatga sabr qil. Men nima demoqchiman? Agarki siz yaxshilik yo'lda insonlarga yaxshilik ulashaman deb, ularni yomonlikdan qaytarib yaxshilikka buyuraman, ularga saxovat qilaman desangiz, musibatlarga, mashaqqatga tayyor turing va unga sabr qiling. Bizda ham hayotimizda bo'layotgan hozirgi voqea hodisalarda aynı shuni kuzatish mumkin. Endi buni yaqinlarimiz bilishadi, oila a'zolarimiz bilishadi, o'zimiz ham bilamiz. Biz katta bir imtihonli yo'lga chiqqanmiz. Xalqimizga va'dalar berib, biz harakat qilamiz. Vaqfni isloh qilib, bir sadaqa joriga aylantiramiz deya jazm qilganmiz. Bunga bel bog'laganmiz, tushunyapsizmi? Shu ishimiz hali boshlanmasidan uni taqdirini aniqlab qo'yadigan, uni ertangi kunni aytib beradigan bir aqllilar topiladi. O'zcha aqllilar. Vaholanki ertangi kunning taqdirning egasi Alloh bo'lgandan keyin Alloh sizni qalbingizdagi niyatingizga qaraydi. U ish o'xshaydimi, o'xshamaydimi? Siz Allohga tavakkul qildingizmi? Aniq ishonch bilan kirishishingiz kerak. Biz mana shunaqa aniq ishonch bilan kirishganmiz. Chetdan tomoshabin bo'lib turganlar, chetdan kuzatuvchi bo'lib turganlar, o'zi shubhalanayotganlar, ha uzoqqa bormaydi bu deyotganlar. Allohdan qo'rqing. Allohning ishiga aralashishdan qo'rqmaysizlar. Bu Allohning ishi. Biz nimaga buyurilgan edik? Yaxshilikka buyurib, yomonlikdan qaytarish. Biz shuni qilyapmiz. Bo'ldi. U ishni ertangi kunni Allohga havola qiling. Chunki Alloh sizni qalbingizdagi niyatingizga boqadi. Shuning uchun biz aytadiganimiz, hali imkon borida kuzatuvchi emas, bunday ulug' ishlarni, buyuk ishlarni ishtirokchisiga aylaning. Saxovat qiling to imkon borida. Hammalarimiz bir-birlarimizga g'animatmiz.
Toki sizni qilayotgan ishlaringiz farzandlaringizga ibrat bo'lsin. Siz gapiribmas, ishda amalda ko'rsatib dars bering bolalaringizga. Har kuni ihson qilishni odat qiling. Bu ishlarimizni biz shunchaki sababchimiz xolos. Siz ihson qilasizmi, qilmaysizmi, bu ish davomiy bo'lajak. Lekin biling siz qaysi safdasiz. Siz jannatga ketuvchilar, Allohning roziligini istovchilar, vataniga xizmat qiladigan, el yurtini, xalqni sevadiganlar qatoridamisiz? Yoki faqatgina o'zining nafsiga, faqatgina o'zining maishatiga, o'zining orzu havasiga tikadigan va chetdan tomoshabin bo'lib birovga baho beradiganlar qatoridamisiz? Men juda ham xohlagan bo'lardim mana shu safda bo'lishingizni, chunki ulug' ishlarni boshlaganmiz azizlar. Har kuni ihson qiling. Yonimizda turing. Qo'lingizni bering yaxshilar. Vaqf xayriya jamoat fondi. Birgalikda biz katta kuchmiz.